Kontent qilishga qaror qildim ertaga, agar mabodo stream chiqmasa shu kontent chiqadi. Chiqsa ham shu kontent chiqadi. Ko'ramiz. Agar shu kontentda minus bo'ladigan bo'lsa, ertaga stream bo'lmaydi. 1-2 kun, 3 kun dam olaman do'stlar. Telegram kanal kanal opisaniyasiga qo'yilgan, bemalol obuna bo'lib qo'yishinglar mumkin. Shu hafta yakshanba yoki dushanba kuni 1000 dollar konkurs e'lon qilaman. Uje qilaman va dushanba yoki yakshanba kuni 100 dollardan 10 kishiga tarqatib beriladi. Streamda aniqlanadi obunachilar, o'sha g'oliblar streamda aniqlanadi va streamni o'zida iloji boricha tashlab beriladi. Qatnashmoqchi bo'lganlar shartlari Telegramda, Telegram kanalni o'sha kanal opisaniyasidan topishingiz mumkin va video ostiga ham yozib qo'yaman. Telegram kanal kuchukcha papay tak chiziqcha ruschasi bilan kazino. Xo'p. Qimmatroqdan aylantirib ko'ramiz. Bir 10 tacha. Keyin sotib olaman. Shu taktika bilan nimadir qilmasak, menimcha bo'lmaydi. Azart menda juda kuchli, chunki hozirgina yaxshigina minusdan chiqdim. 5000 minus bo'ldi bugun. Umumiy hisobda 2000, 2000 va 1350. 4350. Va hozirgi minusni ham qo'shsak, yo'g'i 8000 bo'lyapti, pachta bir pachka. O'shaning uchun hozir minus to'g'risi juda ham ortiqchalik qiladi. Bitta bonusga ham bitta. Mana shunaqa summaga beriborsa maza qiladi-yu odam. Shunaqa summaga bitta bonusga beriborgan. Nima ketsin, davay. Davay. Bonusga. Пожалуйста. Бер линияны қара. 3-та тақ-тақ. Арбуз. Banan bor. Ber mana ikkita. Ikki dona qani uzum oy. O'ttiz million qolguncha aylantiraman. 9 million kirib ketdi o'zi. Ko'rdi, kerak emas. Bitta berib yuborish kerak-ku. Nahot shuncha qiyin bo'lsa. Sotib olaman. Bitta shu summaga ko'ringlar. 8 million 200. Shotda 18 million qoldi. Davay, oddiysidan bila. Agar oddiysidan 1000 tasha borsa, mana shunaqa summada bir normal o'ynab 1000 tasha borsa, 100 tasha, voy, 35x o'tib ketdi. Kerakmas, saxmonlik qildim o'zi bilan. 8 millionga ham oladi. 8 million boshida naqa riskat kerakmas edi. Davay, bitta o'yin bormi? Bitta spinda hal qilasanmi? Bitta spinda. Yaxshi. Yo'y, riskat beryapman. 8 millionga olganman, hajar yarmini qaytar. X
Hozir tushursam ham foydasi yo'q. Ustiman tushirganda ham foydasi yo'q. Bonanzada 2 bilet. Bonanzada 2, suka. Давай, уже. Сердце, сердце же да яхонь делает. Минь берется, что надо делать. Ой, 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 ой. Ой, минь берется, что делать. Я дигеном че бердю. Ой, блядь. Ой, блядь. Mana sizlarga zanos, mana sizlarga comeback, mana sizlarga o'yin. Onasini ensin. Kutini yirtvordim-u, kutini yirtvordim-u, bilad, streamda bo'lmaydimi, ha, streamda qilmayman-ma depozit. Bilad. Mas suka. Bilad. Ishoninglar. Qo'llarim bor-ku, qo'llarim qaltirab qoldi. Voy. Endi mazza qilib uxlasa bo'ladi. Endi mazza qilib uxlasa bo'ladi bu yo'g'iga. Menimcha ortiqcha gap so'z, ortiqcha boshqa o'yinga kir, nimadir qil. Menimcha nihoya hozir hech narsa kerak emas do'stlar. Shunchaki borish kerak, bitta sip kelish kerak, kut qisib uxlash kerak. Do'stlar, kontent ko'rayotganlar maksimal darajada aktiv bo'linglar va bu shu o'rinda bitta narsani oxirida eslatib o'tay do'stlar. 18 yoshga to'lmaganlar bu videoni ko'rmanglar. Umuman bu o'yinlarni hech kimga tavsiya qilmayman do'stlar. Mani hozir mana shu zanus ushlaganimcha mani ichimdan o'tgan stressni men bilaman do'stlar. Shunchaki kontent ko'ringlar, kanallarga obuna bo'linglar, konkurslarda qatnashinglar, yutinglar onasini emsin. Mana shu hafta 1000 dollarlik konkurs bo'ladi Telegram kanalda. Shartlari e'lon qilinadi. Shartlarni hali o'ylayapman. Va random tarzda aniqlanadi qatnashchilar. Agar qatnashchilar 200 ta bo'ladigan bo'lsa, 2000 dollar, 100 dollardan 20 kishiga tarqatiladi. Yoki iPhone. So'rovnoma o'tkazaman, so'rovnomada qatnashing. Telegram kanal, YouTube kanal opisaniyasiga joylangan. O'ynamanglar bu o'yinlarni. Xo'p, video ostiga ham Telegram kanalni yozib qo'yaman. Bilmaganlar yozishi mumkin va opisaniyadagi ko'k yozuvchani ustiga bosasizlar bilmaganlar uchun. Bilganlar aqllilik qilib yozib tashlaymanglar kommentariya. Hammaga rahmat. Adushi do'stlar, sog' bo'lasizlar. Shu o'rinda eslatma do'stlar, 100 dollar yutib olishni xohlaysizmi? Unda Papaybet Telegram kanaliga ham albatta obuna bo'lib qo'ying. Ushbu kanalda har hafta 100 ta qatnashchi orasidan 10 kishiga 100 dollardan tashlab beriladi. Birinchi sharti Telegram kanaliga obuna bo'lib qo'yishingiz kerak va qolgan shartlar Telegram kanalda shartlarni bajaring, qatnashchiga aylaning va 100 dollar egasi bo'ling.